Olga Navahor. Yok, hep böyle bir tanız. Az gider de 5-6 yıl. Assalomu alaykum, sevimli Navbahor jamoasi muxlislari, shahrimiz mehmonlari. Jamoasi faxriy a'zosi, birinchi o'zbek darvozaboni Yodgor Sadiyev. Aziz futbol muxlislari, tantanali marosimni ochib berish uchun so'zni viloyat hokimi O'zbekiston bugungi tantanali marosim ishtirokchilari, Namangan gullar shahriga xush kelibsiz. Mamlakatimizda birinchi raqamli sport turi sanalmish futbol sport turi va futbol muxlislar yurti Namangan viloyatida bugun yana katta bayram, katta futbol tantanasi. Bugun start olayotgan joriy yil chempionatida maqsadlarimiz yuqori. Shu munosabat bilan klub rahbariyatida jon kuyar, vatanparvar, umuman o'zining dasturlari va g'oyalarini amalga oshirishga qodir shaxslar bilan shakllantirishga harakat qildik. Barcha muxlislarning bugungi kundagi orzu va tilaklari bitta: Navbahor jamoasining mazmunli, shiddatli va hujumkor o'yinlari bilan joriy yilda sovrindor jamoalardan joy olishi va kelgusida Osiyo Chempionlar Ligasi bahslarida ishtirok etishdan bahramand bo'lishi desam adashmayman. Ishonchim komilki, bugungi kunda Navbahor professional futbol klubining asosiy tarkibiga qo'shilgan futbolchilar, murabbiylar shtabi, mutaxassislar, klub rahbariyati va
Viloyatimiz futbol jamoatchiligi Navbahor oldiga qo'yilgan maqsadlari yakdil intilib, bor kuch va mahoratini ishga solib, o'zlariga bildirilgan yuksak ishonchni oqlashadi. Futbolchilarimiz o'zlarining munosib o'yinlari va g'alabalari bilan xalqimizga ko'plab bayramona onlarni hadya etishadi. Jamoamizni moliyaviy barqarorligini ta'minlashda o'zining amaliy yordamini berish taklifi bilan chiqqan homiylarni klubga jalb qilgan holda jamoamizning moddiy texnika bazasini yanada kuchaytirib, jamoa a'zolarini har tomonlama moddiy va ma'naviy qo'llab-quvvatlashni ta'minlaymiz. Fursatdan foydalanib, o'zimni va futbolsevar Namangan xalqi nomidan O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi rahbariyatiga, shaxsan prezidentiga amalga oshirayotgan ishlarda omad va zafarlar tilayman. Bugungi raqibimiz Jizzaxning Sug'diyona jamoasiga ham sizlar nominidan xush kelibsizlar deymiz. Sevimli Navbahor futbol jamoasi a'zolariga yangi mavsumning kurashlariga boy o'yinlarda kuch, quvvat, muvaffaqiyat, omad va zafarlar yor bo'lishini tilab qolaman. Umuman, aziz muxlislar, avvalambor mana shu yurtimizdagi tinchlik, baraka tadbirlar bo'lib o'tilishi bu hurmatli prezidentimizni pandemiya sharoitida yashash va ishlashga o'rgatganliklari va bu baloni yurtimizdan chekinishiga qilgan juda ham katta mardona bir chora-tadbirlar desak to'g'ri bo'ladi. Chunki hammamiz Xudoga shukr qilishimiz kerak bugungi stadionlarimiz to'liqligida. Yo'q to'g'rimi? O'ylayman, bugungi mana shu tadbirlar, bu chempionat ochilishi mana shu yurtimizda yurtboshimiz tomonidan 2021 yilda yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yilida amalga oshirilayotgan ishlarni bir namunasi desak to'g'ri bo'ladi. Doim niyat qilaylik, yurtimizda faqat bayramlar bo'lsin, to'y tantanalar bo'lsin, yurtimiz obod bo'lsin, osmonimiz musaffo, yurtboshimiz sog' bo'lsin. Va eng asosiysi bugungi eng katta niyatimiz Navbahor! Diqqat qiling, O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi yangraydi. Thank you.
Thank you.
Kurtkek.